Lekin Imom al-Juvayniy degan olim o'zini bir alohida fikriga ega. Agar inson bilib turib qasddan payg'ambarga nisbatan yolg'onni ishlatsa, ya'ni payg'ambar aytmagan gapni aytdi desa bilib turib, Imom al-Juvayniyni fikriga ko'ra inson dindan chiqib ketadi. Endi bu Hadisu zaif. an An bani Isroila wala haraj. Qur'oni Karimda aytilgan hamda payg'ambarimizni hadislarida aytilgan Banu Isroilga tegishli ma'lumotni yetkazinglar, aytinglar. Bunda hech bir yomon joyi yo'q. Ya'ni Banu Isroil haqida Qur'oni Karimda aytilgan bo'lsa, payg'ambarimizda sahih hadislarda aytilgan bo'lsa, inson bemalol yetkazishi kerak, yetkazishi joiz, bu yomon amal hisoblanmaydi. Toha surasi 20. sura 114. oyat. Va qur robbi zidni ilma. Ayting ey Muhammad payg'ambar, ey Allohim, meni diniy ilmimni ziyoda qil. Menga yana ko'p diniy ilmlarni nasib et. Menga ko'p diniy ilmlarni nasib qil degan oyat. Toha, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Ballighu anni walau ayatan. Mendan bir oyatni bo'lsa ham insonlarga yetkazinglar. Ya'ni mendan loaqal bitta oyatni o'rganib bo'lsa ham boshqa musulmonlarga, ummatga yetkazinglar. Bu hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "May yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Allohu azza va jalla kimga yaxshilikni xohlasa, yaxshilikni nasib etsa, yaxshilikni taqdir etsa, u bandaga diniy ilmlarni chuqur o'rganishlikni nasib etadi. Demak, agar bir insonda diniy ilmlarga, Qur'on, hadis, shariat ilmlariga qiziqish bo'lsa, intilish bo'lsa, talpinish bo'lsa, demak bu yaxshi alomat, yaxshi belgi. Chunki bu bandaga nisbatan Allohu azza va jallani katta rahmati nasib qilgan. Bu payg'ambarimiz mana Sahoba Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Iza matal insanun qata'a anhu amaluhu illa min salasatin." Agar inson vafot etsa, uni savob amallari to'xtaydi, faqatgina uchta yo'ldan savob kelib turadi. Demak, inson o'lgandan keyin bu hadisda uchta deyilgan, boshqa hadisda payg'ambarimiz yettita degan. Endi Imom Muslimning rivoyatiga ko'ra, musulmon o'lgandan keyin uchta yo'ldan, uchta sabab bilan unga savob kelib turadi. Mana shu izohlarda, ruscha aytadigan bo'lsak, kommentariya, komment deb qisqartirib aytasizlar, adashmasam YouTube tilida, endi o'zbek tilida izohlar bo'ladi. Zehn haqida gap ketdi. Endi mana Raddul Muhtar degan ajoyib kitob bor. Muhammad Amin degan katta olim yozgan. Ibn Abidin deb tanilgan muhaddislardan, faqihlardan shu birinchi tomida, birinchi jildida aytadiki, insonda xotirasi 36 ta sabab bilan zaiflashadi. Demak, insonda xotirasi 36 ta sababga ko'ra zaiflashar ekan. Shulardan bittasi albatta harom luqma. Harom luqma. Undan keyin endi nafaqat bu din bilan bog'liq narsalar, u yerda oziq-ovqatga tegishli narsalar bor. Masalan, inson har vaqt doimo muttasil sho'r narsani iste'mol qilib yursa, ko'p miqdorda, misol uchun tuzli ovqat yesa, ko'p miqdorda masalan tuzli bodring, tuzli pomildori, pomidor bo'lishcha o'zbek tilida pomildori bo'ladi. Shu tuzli pomildorini yeb yursa, sho'r narsalarni ko'p yeb yursa, insonni xotirasiga ta'sir qiladi, zaiflashadi. O'xshagan 36 ta holat bor. Gunohlar endi albatta so'z yo'q. Imom Shofiiy rahmatullohi alayhini ustozi bo'lgan Vaki' ibn al-Jarroh. Vaki' ibn al-Jarroh 30 mingdan ortiq hadisni yod bilgan. Vaki' ibn al-Jarroh nimasi qiziq, Imom Abu Hanifani shogirdi bo'lgan. Imom Shofiyni odati dars qilgan vaqtda mana shu kitob, masalan, ustozi bilan shu ilm olgan vaqtda birinchi mana o'ng tarafdagi betni o'qiganda chap tarafni mana shu ikkita qo'li bilan yopib turgan. O'ng tarafni o'qib yodlab olgandan keyin chap tarafdagi betga ko'chganda ikkita qo'lini ko'targan.
ustozi imom Voqi uni hayron qolgan, nimaga unaqa qilasan degan. Shunda imom Shofiy aytgan, ustoz men qarasam yodlab olaman-da degan. Shu kitobga shunday qarasam yodlab olaman degan. Imom Shofiyni rahmatullohi alayhi shunaqa ajoyib xotirasi bo'lgan. Shuning uchun ham imom Shofiy imom Molikni hadis kitobini Makkada imom Shofiy Makkada 8 kechayi 9 tunda yodlagan. 1800 dan ortiq hadisni deyarli 10 kunda yodlayapti. Hozir bir kuni imom Shofiy quduqda oldida shu dars qilayotgan ekan, kitobni yodlayapti ekan. Shunda bir ayol quduqqa kelibdi, suv olgani kelibdi quduqqa. Shu chelakni tashlabdi, suvni ko'tarib olyapti. Shunda imom Shofiy bunday qaragan ekan. Kitob yodlab turib, bunday to'xtagan ekanda yodlashdan bunday qaragan ekan. Shamol esgan ekan, haligi ayolda etagi sal ko'tarilgan ekan. Azgina oyog'i ko'ringan ekan. Imom Shofiy darrov ko'zini bunday olib qochibdi, darrov. Shu nomahramni shu oyog'iga qaramay, nomahram ayolni oyog'iga qaramaydi, bunday yuzini olib qochibdi. Endi shu yodlashda ozgina endi to'xtash kelib chiqqan, endi ruscha agar ta'bir joiz bo'lsa bir pauza kelib chiqqan. Ustoziga yoddan topshirayotganda Imom Shofiy odat bo'yicha shu tirillab topshirar ekan darsni. To'xtamasdan shu tirillab katta tezlikda darsni topshirar ekan. Lekin bir safar shunaqa bo'libdiki, Imom Shofiy darsni aytayotgan vaqtda bir oz to'xtabdi-da, keyin davom etib ketibdi. Imom Shofiy o'zi ham qo'rqib ketibdi. Ustozi ham hayron bo'lib, bir-biriga ko'zlari katta-katta bo'lib qarab qolishdi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammadin Tohal Amin. Lillahi ta'ala Alloh rizoligi uchun bugun Zujajatu al-Masabih degan kitob bo'yicha navbatdagi diniy darsimizni, ma'ruzamizni boshlaymiz. Bugungi diniy ma'ruzada darsimizda biz diniy ilmlar haqida oyat va hadislar bilan tanishib chiqamiz. Qala Allohu ta'ala فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ Tevbe Suresi 122. ayet. Müslümanlardan bir türküm adamlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni aldığa kelip dinni, shariatni o'rgangan bo'lsalar, agar o'rganganlarida hamda o'z yurtlariga, o'z qavmlariga qaytib, odamlarga olgan diniy ilmlarni o'rgatishganda, balki ular ham gunohlardan, ma'siyatlardan chetda bo'lar edilar degan oyat. Demak, bu oyatdagi asosiy qism liyatafaqqahu fid-din, diniy ilmlarni chuqur o'rganishganda edi degan joy. Ana undan keyin Baqara surasi 269. oyat. Va man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kaseera. Kimga Alloh azza va jalla hikmatni, diniy ilmni boshqa bir hadisda aytilgandek, boshqa bir tafsirda aytilgan bu haqida payg'ambarlikda nasib qilsa, albatta Allohu azza va jalla u bandaga ko'p xayrni, yaxshilikni nasib qilgan degan oyat. Demak, bu Baqara surasi 269. oyatni bir nechta tafsiri bor. Endi Az-Zumar surasi 9. oyat. Qul hal yastawil lazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun. Ayting-ey Muhammad payg'ambar, dini ilmga ega insonlar, ya'ni din ilmini o'rgangan insonlar bilan dini ilmga ega bo'lmagan insonlar bir darajaga, bir tabaqaga egami degan oyat. Mana undan keyin Mujadala surasi 11. oyat. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Albatta Allohu azza va jalla iymoni bor odamlarga ulug' darajani nasib qiladi, nasib etadi.
hamda musulmonlar orasida, mu'minlar orasida dini ilmga ega insonlar yana yuqori ko'p darajalarga erishadilar degan oyat. Toha surasi 20-sura 114-chi oyat. Va qur robbi zidni ilma. Ayting ey Muhammad payg'ambar, ey Allohim meni dini ilmimni ziyoda qil. Menga yana ko'p dini ilmlarni nasib et. Menga ko'p dini ilmlarni nasib qil degan oyat. Toha surasi 20-sura mana shu 114-chi oyatni oxirgi qismini musulmonlar bir zikr, duo sifatida ham o'qib yursalar bo'ladi. Bu Qur'oniy duo hisoblanadi. 3 so'zdan iborat duo. Robbi zidni ilman. Robbi zidni ilma. Robbi zidni ilma. Ey Robbim, ey Allohim, menga dini ilmni ko'p nasib qil. Menga ko'proq dini ilmlarni nasib et. Mana shu oyatda Allohu azza va jalla Muhammad payg'ambarimizga qaysi duoni o'qishlikni amr etdi? Robbi zidni ilma. Ey Robbim, ey Allohim, meni ilmimni ziyoda qil degan duoni o'qishlikni Allohu azza va jalla amr etdi. Allohu azza va jalla o'z payg'ambariga dunyoni so'rashlikni, dunyo boyligini so'rashlikni amr etmadi. Balki ey Allohim, sen menga dini ilmni ko'proq nasib et, meni dini ilmimni ziyoda qil degan duoni o'qishlikni amr etdi. Bu ham bo'lsa Qur'oniy duo hamda bir sunniy amal hisoblanadi. Demak, biz siz bilan dini ilmga tegishli oyatlar bilan qisman tanishib chiqdik, vaholanki u oyatlar ko'proq. Endi bo'lsa biz mana Muhammad sallallohu alayhi va sallamni hadislari bilan tanishishni boshlaymiz. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار رواه البخاري صحابة عبد الله بن عمرو بن العاص الثقفي دان روايات قلنجان حديث دا Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Ballighu anni walau ayatan. Mendan bir oyatni bo'lsa ham insonlarga yetkazinglar. Ya'ni mendan loqal bitta oyatni o'rganib bo'lsa ham boshqa musulmonlarga, ummatga yetkazinglar. Wa hadithu an bani Isroila wala haraj. Qur'oni Karimda aytilgan hamda payg'ambarimizning hadislarida aytilgan Banu Isroilga tegishli ma'lumotni yetkazinglar, aytinglar. Bunda hech bir yomon joyi yo'q. Ya'ni Banu Isroil haqida Qur'oni Karimda aytilgan bo'lsa, payg'ambarimizda sahih hadislarda aytilgan bo'lsa, inson bemalol yetkazishi kerak, yetkazishi joiz, bu yomon amal hisoblanmaydi. Wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Endi kim bilib turib payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytmagan narsani aytdi desa, u inson katta bir harom gunohga tushgan bo'ladi, do'zaxdagi bir o'ringa, do'zaxdagi bir azobga loyiq hisoblanadi. Chunki payg'ambarimiz aytganlarki, "Va man kazaba alayya muta'ammidan", kim bilib turib, atayin qasddan, ya'ni bilib turib payg'ambarimiz mana shu hadisda aytmagan, mana shu so'zni aytmagan, lekin mana shu payg'ambarimiz aytmagan gapni payg'ambar aytdi deb payg'ambarga nisbatan yolg'on ishlatsa, u inson katta harom gunohga tushgan hamda do'zaxdagi, jahannamdagi vaqtincha azobga loyiq bo'ladi. Bu aksariyat muhaddislar, jumhurul ulamo olimlarning fikri. Lekin Imom al-Juvayni degan olim o'zini bir alohida fikriga ega, agar inson bilib turib qasddan payg'ambarga nisbatan yolg'onni ishlatsa, ya'ni payg'ambar aytmagan gapni aytdi desa, bilib turib Imom al-Juvayniyning fikriga ko'ra inson dindan chiqib ketadi. Endi bu zaif fikr, zaif qavl hisoblanadi. Aksariyat ahli sunnat va jamoat olimlari, muhaddislar aytishganki, payg'ambarimiz
aytmagan gapni aytdi deb inson bilib qasddan payg'ambarimiz aytmagan gapni aytdi deb payg'ambarga nisbat bersa, payg'ambarga nisbatan bir yolg'onni ishlatsa, bu harom gunoh, katta gunoh hisoblanadi. Shuning uchun ham hadis ilmida dobitu degan narsa bor. Ad-dobitu o'zlashtirishlik. Ad-dobit o'zlashtirishlik ikki xil bo'ladi. Ad-dobtu sodri inson shu bir hadisni so'zma-so'z yodlaydi, uni hech bir harfini adashtirmaydi. Qanday ustozdan yodlagan bo'lsa, shunday yetkazadi. Bu endi oliy maqom hisoblanadi. Ikkinchi hadisni o'zlashtirishlik uslubi ad-dobtul kitobiy. Inson hadisni o'rganganda ustozidan shu hadisni yozib oladi hamda o'sha kitobini saqlab yuradi. An Muawiyah radhiyallohu anhu qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam may yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din va innama ana qasimun wallohu yu'ti muttafaqun alayhi. Sahoba Muaviya, Alloh u kishidan rozi bo'lsin, sahoba Muaviya radhiyallohu anhudan Allohu azza va jalla rozi bo'lsin, rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "May yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Allohu azza va jalla kimga yaxshilikni xohlasa, yaxshilikni nasib etsa, yaxshilikni taqdir etsa, u bandaga diniy ilmlarni chuqur o'rganishlikni nasib etadi. Demak, agar bir insonda diniy ilmlarga, Qur'on, hadis, shariat ilmlariga qiziqish bo'lsa, intilish bo'lsa, talpinish bo'lsa, demak bu yaxshi alomat, yaxshi belgi, chunki bu bandaga nisbatan Allohu azza va jallani katta rahmati nasib qilgan. Bu payg'ambarimiz mana hadisini ma'nosi va innama ana qasimun wallohu yu'ti. Albatta Allohu azza va jalla o'zi o'z rahmatini xohlagan bandasiga beradi. Lekin shunga qaramasdan biz duo qilib Allohdan ilm so'rashimiz kerak. Ilm so'rashimiz kerak. Robbi zidni ilma degan mana oyat bor. Yuqorida mana shu ma'ruzani boshida o'qidik. 20-sura 114-chi oyatni oxirgi qismi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له رواه مسلم. إمام مسلم صحابة أبو هريرة رضي الله عنه الله كشدان رازب وسن sahoba Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Iza matal insanu qata'a anhu 'amaluhu illa min thalathatin." Agar inson vafot etsa, uni savob amallari to'xtaydi, faqatgina 3ta yo'ldan savob kelib turadi. Demak, inson o'lgandan keyin bu hadisda 3ta deyilgan, boshqa hadisda payg'ambarimiz 7ta degan. Endi Imom Muslimning rivoyatiga ko'ra musulmon o'lgandan keyin 3ta yo'ldan, 3ta sabab bilan unga savob kelib turar ekan. Birinchisi sadaqatun jariya. Shu musulmon tirik bo'lganda, hayot bo'lganda bir yaxshi ishni ishlagan, u doimiy savob kelib turadigan bir ishni ishlagan. Masalan, masjid qurilishida qatnashgan, madrasa qurilishida qatnashgan, ko'prik qurilishida qatnashgan, yo bir musulmonga bir mushafni, Qur'oni Karimni sovg'a qilgan, yoki bir mevali daraxt ekkan, u mevali daraxt yillar mobaynida o'sib musulmonlarga meva berib turibdi, yoki bir deylik ariq qazigan, chuqur ariq qazigan, u ariqdan suv oqib kelib turibdi. Bu ham boshqa hadisni matnidan kelib chiqib aytayapman men. Shunaqa bir doimiy kelib turadigan savobli ishni ishlagan, savobli ishni qilgan, sodir etgan, u musulmon o'lgandan keyin savob kelib turibdi. Aw ilmin yuntafa'u bihi. Imom Muslimning rivoyatida payg'ambarimiz aytayaptilarki, ikkinchi savob keladigan, ikkinchi savob kelib turadigan sabab bu foydali diniy ilmni o'rgatishlik.
Müslüman insan, Müslüman insan başka bir Müslümanga faydalı dini ilimde örgatsa, ana ondan keyin şu ustaz vafat etse, haligi şagird amal qilsa, başkalarga ham örgatsa, o'zi ham savob oladi, ustozga ham savob kelib turadi. Chunki bu shogirdni ilmi ustoz sababli kelib chiqqan. Avvaladin solihin yad'u lahu yoki bir solih farzand qolsa. Ya'ni musulmonni shu o'lgandan keyin musulmon o'zini ortidan, o'zini orqasidan solih farzand, izgu farzand shu o'lgan ota-onasini haqqiga duo o'qiydigan, Qur'on o'qib, savobini bag'ishlaydigan bir solih farzand, ezgu farzandni qoldirsa, ana bolasi shu mana shu ezgu solih bolasi otasini, onasini haqqiga duo qilib, savobni bag'ishlasa, savob kelib turar ekan, bu sahih hadis ekan. Endi albatta biz dini ilmlarni Alloh rizoligi uchun olishimiz kerak. Dini ilmlarda albatta biz Alloh rizoligi uchun o'rganishimiz kerak. Yuqoridagi endi mana shu izohlarda ruscha aytadigan bo'lsak, kommentariya, comment deb qisqartirib aytaslar, adashmasam YouTube tilida, endi o'zbek tilida izohlar bo'ladi. Zehn haqida gap ketdi. Endi mana Raddul Muhtar degan ajoyib kitob bor. Muhammad Amin degan katta olim yozgan. Ibn Abidin deb tanilgan muhaddislardan, faqihlardan shu birinchi tomida, birinchi jildida aytadiki, insonning xotirasi 36 ta sabab bilan zaiflashadi. Demak, insonning xotirasi 36 ta sababga ko'ra zaiflashar ekan. Shulardan bittasi albatta harom luqma. Harom luqma. Undan keyin endi nafaqat bu din bilan bog'liq narsalar, u yerda oziq-ovqatga tegishli narsalar bor. Masalan inson har vaqt doimo muttasil shur narsani iste'mol qilib yursa, ko'p miqdorda misol uchun tuzli ovqat yesa, ko'p miqdorda masalan tuzli bodring, tuzli pomildori, pomidor burushcha o'zbek tilida pomildori bo'ladi. Shu tuzli pomildorini yeb yursa, shur narsalarni ko'p yeb yursa, insonning xotirasiga ta'sir qiladi, zaiflashadi. Shunga o'xshab, masalan, inson achchiq narsalarni juda ham ko'p miqdorda muttasil iste'mol qilsa, har kuni misol uchun ko'p miqdorda achchiq narsalarni yeysa, achchiq. Birinchi navbatda endi albatta garimdori esga tushadi. Garimdori deb adabiy tilda ham aytishadi, endi qalampir deb aytishadi, vodiy shevasida, lekin garimdori degan so'z ham bor. Demak, ko'p miqdorda har kuni muttasil ravishda qalampir, garimdori yesa, achchiq narsalar yesa, insonning xotirasi zaiflashadi. Shunga o'xshagan 36 ta holat bor. Gunohlar endi albatta so'z yo'q. Imom Shofiiy rahmatullohi alayhini ustozi bo'lgan Vaqi ibn al-Jarroh 30 mingdan ortiq hadisni yod bilgan. Vaqi ibn al-Jarroh nimasi qiziq, Imom Abu Hanifani shogirdi bo'lgan. Imom Shofiyni odati dars qilgan vaqtda mana shu kitob, masalan, ustozi bilan shu ilm olgan vaqtda birinchi mana o'ng tarafdagi betni o'qiganda chap tarafni mana shu ikkita qo'li bilan yopib turgan. O'ng tarafni o'qib yodlab olgandan keyin chap tarafdagi betga ko'chganda ikkita qo'lini ko'targan. Ustozi Imom Vaqi umuman hayron qolgan. Nimaga unaqa qilasan degan. Shunda Imom Shofiy aytgan, ustoz men qarasam yodlab olamanda degan. Shu kitobga shunday qarasam yodlab olaman degan. Imom Shofiyni rahmatullohi alayhi shunaqa ajoyib xotirasi bo'lgan. Shuning uchun ham Imom Shofiy Imom Molikni hadis kitobini Makkada, Imom Shofiy Makkada 8 kechayi 9 tunda yodlagan. 1800 dan ortiq hadisni deyarli 10 kunda yodlayapti. Hozir menman degan bu olimlar, doktorlar, shariat fanlari ustozlari ham bu 1800 ta hadisni yodlasha olmaydi, chunki hamma hozir ko'p narsa bilan chalib qolgan hozir. Hadis yodlashlik ko'p olimlarda bu bunday chekkaga tushib qolyapti-da bu. Ko'p olimlarda. Endi hozir yoshlar kuchayapti, bu hadis yodlaydigan insonlar ko'payapti. Alloh ularga baraka bersin.
Lekin nimasi qiziq, oldingi olimlarda hadisga nisbatan qiziqish bo'lgan buni. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi deyarli 10 kunda 10 kunda nima qildi? Shu bitta katta kitobni yodlab qo'ydi. Bitta katta kitobni yodlab qo'ydi. Zo'r narsa ekan bu. Ishayib ham ketar ekan, dumalab ham ketar ekan, texnika endi. Ozgina kutib turasizlar endi. Undan keyin Madinaga keldi. Madinaga İmam Malik'ni o'ziga İmam Malik'ni kitobini yoddan aytib berdi İmam Shofiy. Lekin bir vaqtda o'zida İmam Shofiy rahmatullohi alayhi ko'p ustozlardan ilm olgan. O'sha ustozlardan bittasi Vaki' ibn al-Jarroh degan olim 30 mingdan ortiq hadislar bilgan. Bir kuni İmam Shofiy quduqda oldida shu dars qilayotgan ekan, kitobni yodlayapti ekan. Shunda bir ayol quduqqa kepti, suv olgani kepti quduqqa. Shu chelakni tashlabdi, suvni ko'tarib olyapti. Shunda İmam Shofiy bunday qaragan ekan, kitob yodlab turib, bunday to'xtagan ekanda yodlashdan bunday qaragan ekan. Shamol esgan ekan, haligi ayolni etagi sal ko'tarilgan ekan. Azgina oyog'i ko'ringan ekan, İmam Shofiy darrov ko'zini bunday olib qochibdi, darrov. Shu nomahramni shu oyog'iga qaramay, nomahram ayolni oyog'iga qaramaydi, bunday yuzini olib qochibdi. Endi shu yodlashda ozgina endi to'xtash kelib chiqqan, endi ruscha agar ta'bir joiz bo'lsa bir pauza kelib chiqqan. Ustoziga yoddan topshirayotganda İmam Shofiy odat bo'yicha shu tirillab topshirar ekan darsni. To'xtamasdan shu tirillab katta tezlikda darsni topshirar ekan. Lekin bir safar shunaqa bo'ldiki, İmam Shofiy darsni aytayotgan vaqtda bir oz to'xtabdi-da, keyin davom etib ketibdi. İmam Shofiy o'zi ham qo'rqib ketibdi. Ustozi ham hayron bo'lib, bir-biriga ko'zlari katta-katta bo'lib qarab qolishdi. Shunda aytgan ekan, "Ustoz, men shu quduqni oldida dars qilayotgandim. Bir ayol keldi. Men kim keldi ekan deb qaradim. Shamol bo'ldi, etagi ko'tarildi. Men harom gunohga tushmaydi deb ko'zimni olib qochdim. Mana shu vaqt men kitobni yodlamagandim. Mana shu baribir kelib chiqdi" degan ekan. Shunda Imom Vaki al-Jarroh she'r aytgan ekan. Mana shu she'rini İmam Shofiy o'zini Divanul İmam Shafi'i degan she'riy kitobida yozgan. İmam Shofiy sizlarga e'tiborlaringizga ko'ra 135 ta kitob yozgan Ahli Sunnat va Jamoat olimlaridan ajoyib olim. İmam Shofiy aytgan: "Shakautu su'a hifzi li waki'in fa arshadani ila tarki al-ma'asi fa qala li inna 'ilma Allohi nurun wa nuru Allohi la yu'ta lil-'asi." Va aytyapti, men deyapti, xotiramni zaifligini ustozim Vakiyga shikoyat qildim. Ustozimga aytdim, ey ustoz, meni xotiram zaiflashdi, nima qiling, nima maslahat berasiz? Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Ustozim aytdiki, xotirang kuchli, ilmingda baraka bo'lishni xohlasang, gunohlardan xoli bo'l, gunohlarni tark qil. Fa qala li inna 'ilmallohi nurun. Aytdiki, bu diniy ilm, albatta bu nurli ilm, barakali ilm. Allohning rahmati, Allohning savobi va nurullohi la yu'ta lil-asi. Endi bu haqiqiy diniy ilm, musaffo shar'iy diniy ilm gunohkor bandaga to'laqonlicha barakali ravishda berilmaydi degan she'rni aytgan ekan. Bu ajoyib bir she'riy to'plam. Bo'sh vaqtimizda biz Alloh rizoligi uchun shunaqa islomiy she'rlarni yodlaymiz. Nimaga? Chunki qiziq. Insondagi bunday bir ruhiyatni ko'taradigan ajoyib she'rlar. Shunga o'xshab Allohu azza va jalla hammamizni xotiramizni kuchli qilsin. Endi bu haligi o'rtada berilgan izohni biz qarab chiqyapmiz. Demak, xotirani tiklash masalasi bo'yicha biz alohida bir ma'ruza o'qiymiz. U ma'ruzada albatta biz Raddul Muhtar yoki Hashiyati ibn Abidin degan kitobni birinchi jildidan bu mavzuni ko'tarib chiqamiz. Chunki ajoyib mavzu xotirani tiklash masalasi bo'yicha men ustozlarimdan ko'p narsani o'rganganman. Ba'zi oyatlar bor, ba'zi hadislar bor, ba'zi duolar bor, hamda ba'zi bir ozuqa ovqatlari borki, xotirani tiklaydi. Masalan, har erta tongda, har bomdod namozidan oldin suv olasiz. Ana o'shanga Al-A'la surasidan oyat o'qiysiz. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Alloh innahu ya'lamul jahra va ma yakhfa deb 30 marta o'qiysiz suvga. Suv deb dam solib suvni ichasiz.
Bunun şartı var, aç karınca. Mesela Bamdat namazını okuduyuz. İrtelap ki şu Bahadırlar butkasını, mannikaşanı yemezden durup, tabir caiz olsa, suge dam salıp, şu suge içişiz gerek. Şimdi su mesela var, adamda midesi tuydu. Kim alimler açıdı ki uzum, uzum, uzum giyem, şu dam salıp, şimdi yese bulabı. Uzumlarda kop turunu, navını organım çıktım Araplar diyem uzumu bırakken, lakin barbar uzumuzda Samarkand uzumu yetmesekken. Çünkü Samarkand uzumunu göğüşü katta katta buladı. Samarkand uzumu da bir kandaydır. Bilmedim Allahu Akbar şimdi bir baraka var da. Kızık narsa. Şu 7 tane Samarkand uzumunu olas. Şimdi bu reklamamaz bu. Öyle koyular bu biz derslerimizde reklama. Reklamasız işliyimiz. Sonra kıyama hayal gambar neyle. 7 tane Samarkand uzumu. Hamda Al-A'la surasında 2 ayette okup. Dem salı şu uzumda yiyisler. Uslub bor maslarga Alloh rizoligi uchun o'rgataman, o'rgataman. Bu xotirani tiklashlikda o'rgataman. Keyin ya alimu degan duoni o'qib yuringlar. Ya alimu, ya alimu, ya alimu. Ey bilguvchi zot degan Alloh azza va jallani ism sifati, ey barcha narsani, hamma narsani bilguvchi zot degan Allohning ism sifati. Ya alimu, ya alimu deb o'qib yuringlar. Kuniga 1000 marta, kuniga 1000 marta. Shart emas tasbihda qo'l bilan o'qsalaring bu sunnatga muvofiq. Chunki payg'ambarimiz bir hadisida aytadi, fa innahunna mustantaqatun yawmal qiyamati. Qiyomat kuni mana shu zikr o'qilgan qo'llarimizda bo'g'inlari shahodat bo'lishadi, shohid bo'lishadi, gapirishadi. Chunki qiyomat kuni insonda 7 ta a'zosi tilga kirib gapiradi. Insonda tili shunday gapdan to'xtab a'zolar gapiradigan vaqt bo'ladi. Biz zikr o'qigan, duo o'qigan mana shu qo'llarimiz nasib bo'lsa ular bizni foydamizga shohid bo'lishadi. Demak, ya alimu degan duoni o'qib yuringlar. Hadis yodlashlik ajoyib narsa, ajoyib. Abdulloh ibn Abbos aytganki, insonda niyatida qancha hadis yodlashlikka niyat bo'lsa, deyapti, shuncha hadis yodlaydi. Masalan, inson niyatida 1000 ta hadis yodlashlikda niyat qildi. Allohdan so'radi, Alloh azza va jalla nasib qilsa 1000 ta hadis yodlaydi. Agar insonning niyatida 10 000 ta hadis yodlashlikda niyat qilgan bo'lsa, inshaalloh u inson 10 000 ta hadis yodlaydi. Kuniga 3 tadan hadis yodlasa ham, mana arabchasini, o'zbekchasini, arabchasini, ruschasini, arabchasini, mana boshqa tillarda kuniga 3 tadan yodlasin. Ko'p emas, 3 tadan. Bir yilda 365 kun bor Grigoriyan taqvim bo'yicha. Qamariy taqvim bo'yicha 355 kun. 1000 tadan ortiq hadis yodlayapti. 10 yilda nasib bo'lsa 10 000 ta hadis, bu yo'qdan ko'ra bu juda ham yaxshi. 10 000 ta hadis. Ba'zilar mana yarim yilda 10 000 ta hadis yodlayapti. Hadis yodlash bilan uni yodda xotirada saqlash hamda undan istifoda foyda olishlik bu umuman boshqa narsa. Ba'zilar yodlaydi, lekin u bilan qo'llana olmaydi, undan foydalana olmaydi. Bu umuman boshqa masala. Shuning uchun Alloh azza va jalladan ko'p narsani so'rash kerak. Allohim ilm olib amal qilishlikda nasib qil deb duo qilib Allohdan so'rash kerak. Ustoz, arabcha yodlolmasakchi? Arab tilini o'rganinglar, arabcha yodlaysizlar. Nasib bo'lsa, endi shu o'zimizda o'zbek zabon birodarlarga arabcha hadislarni endi o'zbekchasini endi tarjima qilib o'zbekcha yodlattiramiz. O'zbekchasini yodlatamiz. Hech bo'lmasa o'zbekchasini yodlanglar. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam: Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, naffasallohu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamati. Wa man yassara ala mu'sirin yassarallohu alayhi fid dunya wal akhirati. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ
Vallahu fi avnil abdi ma kana'l abdu fi avni ahihi ve men salaka tariqan yeltemisu fihi ilmen sahhalallahu lehu bihi tariqan ilal cenneti ve mectema'a kavmun fi beytin min buyutillahi yetluna kitaballahi ve yetedarasunahu beynehum illa nazalat aleyhimus sakinatu ve gashiyethumur rahmetu ve haffethumul melaiketu ve zekerahumullahu fi men indehu ve men batta'a bihi ameluhu lem yusri' bihi nesebuhu ravahu muslimun. İmam Muslim rahmetullahi aleyhi sahaba Ebu Hureyre'den rivayet kıyan hadiste Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şunu dediler. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dunya neffese Allahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyameti. Eğer bir Müslüman ikinci Müslümanı bu dünyadaki bir ağır işini, müşküllüğünü, kaygı hasretini, bir musibetini kitşige sebep busa, yani bir musibet paytida, ağırlık, kıyınçilik paytida bir yardım birse, Allahu Azze ve Celle mana şu Müslümange kıyamet günü özüne rahmetini, savabını nasip kıladı. Haligi qiynalga musulmonga yordam bergan musulmonga qiyomat kuni Allohu azza va jallaning rahmati nasib qiladi. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allohu alayhi fid dunya wal akhira. Endi qarz olib, qarzini vaqtida to'lalmay qolgan bir og'ir holga tushgan qarzdor musulmonga vaqt bersa, qarz bergan odam Allohu azza va jalla bu odamga ham dünyada ve ahirette özünü katta rahmetini, merhametini, bereketini, savabını nasip kıladı. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Eğer bir Müslüman, ikinci Müslümanın bir aybını, bir küçükine günahını, caiz olsa katta günahını bir yaşırsa, ammaviyleştirmemese, bütün dünyaya tarikat varmasa, Allahu Azze ve Celle, mana şu birovni günahını, ikinci Müslümanını günahını yaşırgan Müslümanını günahını dünya ve ahirette ham yaşırdı. Yani Allahu Azze ve Celle mana şu Müslümanga ko'p rahmet, merhamet, baraka, savob nasip qiladi. Vallahu fi auni'l abdi ma kana'l abdu fi auni akhihi. Allahu Azze ve Celle'nin rahmeti Allahu Azze ve Celle'nin rahmeti kub nasip kıladı. Kaçan ki Allahu Azze ve Celle'nin nusratı cüdaham kub nasip kıladı. Kaysi Müslümange başka Müslümange bir kıyınçilik vakti de yardan birgen Müslümange. Yani bir kıynalıp kogen Müslümange ikinci Müslüman yardan birse mana şu yordam bergan musulmonga Allohni ko'p savobi, nusrati, yordami nasib qiladi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallohu lahu bihi tariqan ila al-jannati. Agar bir musulmon Alloh rizoligi uchun diniy ilmlarni o'rgansa, Allohu azza va jalla unga jannat yo'lini osonlashtiradi. İnsan halis niyet bilen, Allah rızalığı için dini ilimlerde uğurgense, Allahu Azze ve Celle mana şu din ilmi talabıda yürgen Müslümanga cennetli yolunu ansan kıladı. Ve mectema'a kavmun fi beytin min buyutillahi. Eğer bir halk, kavm, bir mecitte yığılseler, yetlune kitaballahi, hammaları mazza kılıp Kur'an-ı Kerim'de birge uksalar. Bir deniga hammasi bir jamoat bo'lib Qur'on o'qisalar, Qur'on tilovat qilsalar, va yatadarasunahu baynahum, o'z aro shu Qur'onga tegishli diniy darslarni olib borsalar, illa nazalat alayhimus sakinatu va ghashiyathumur rahmatu va haffathumul malaikatu, ularga tinchlik, Allohning rahmati hamda farishtalarni, ya'ni farishtalar mana shu diniy majlisni o'rab oladi. Ularga ko'p savob nasib qiladi. Allohu azza va jallaning rahmati nasib qiladi.
Tushunyapsizmi? Rahmat farishtalari mana shu diniy dars bo'lgan, to'g'ri diniy dars bo'lgan joyda o'rab olishadi. Allohu azza va jalladan bu masjidga, mana shu diniy dars bo'layotgan joyga tinchlik, qut baraka, savob, rahmat nozil bo'ladi. Va zakarahumullohu fi man indahu. Allohu azza va jalla mana shu to'g'ri diniy darslarni olib borgan musulmonlarga savob nasib qiladi. وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ Agar insonni amali shariatga, dinga to'g'ri kelmasa, uni har vaqt nasl nasabi qutqarmaydi. Ya'ni insonni amali, insonni ishi dinga, islom diniga, shariatga, islom shariatiga, islom qonun qoidalariga to'g'ri kelmasa, uni nasl nasabi yordam bermaydi. Uni nasl nasabi bu xatodan, bu gunohdan qutqarmaydi. Rawohu Muslimun, bu imom Muslim rivoyat qilgan hadis. Birodarlar, azgina bir tanaffus e'lon qilamiz. Inshaalloh, agar kuchimiz qolsa, inshaalloh ikkinchi mana shu jonli efirga chiqamiz. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu duoni, mana shu diniy darslarda mushohada qilib tomosha qilganlaring uchun Allohu azza va jalla sizlardan rozi bo'lsin. Allohu azza va jalla sizlardan rozi bo'lsin. O'zini rahmatini, barakasini, savobini nasib qilsin. Allohumma hshurna yawmal qiyamati ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-solihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah.